Ne oshna, mana unga oling. Unga ham oling. Mana akalar, laqa haqiqiy 4-5 kilo chiqadi. 5 kilo tepasida. Rekord. Buni olgan крючевойni qaranglar. Sazangada chuvalchang tashladim, buni qarang. Maydani uzilib ham ketdi, zo'rg'a chiqib, mana uzilib ketdi. Kichkina крючевой. O'zi ham rosa joyidan ilingan ekan, oshna. Ha. Ama boru. O'zi bir o'tgan safargi ko'targanda, tortganda. Вообще o'sha chiqib ketgan aytib, katta baliq dedimu. Katta baliq dedimu. Chiqib ketib qolyapti u. Bundan bitta поклёвка da qo'yib yuboradi. Bitta ko'tarib qo'ying endi, oshna. Hozir крючок chiqarib. Onasini emsin mana. Akalar, 5 kilo, Bunaqasi. 4 kilo, 5 kilo. Laqa. Oh, alhamdulillah. Bugun nechi, do'stim? Bugun hozir ko'ramiz. Yakshanba bugun. Yakshanba 10 10 nechi ham bugun. Laqani zo'ri. Xudo xolasa. Крючочка tashlashimiz kerak endi ekan, oshna. Tashlaymiz, oshna. Ertamangacha o'tiramiz. Ertaga borib o'chirib yuboring manakini.